Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan 23-darsda ikkinchi qismini boshlaymiz. Yangi so'zlar bilan boshlaymiz odatdagidek. Demak, birinchi yangi so'zimiz cho'm. Cho'm. Bu so'zni oldingi darslarda ham o'tganmiz. Bu iltimos degan ma'nosi ham bor edi. Buni endi bugungi darsimizda ozgina degan ma'nosini o'tamiz. Demak, cho'm degani ozgina ekan. Kichim yo'tal degani o'zbekchasiga yo'tal. Yuhengada ya'ni modada bo'lmoq yoki ommabop bo'lmoq degan ma'noni bildiradi ushbu gapimiz, ushbu so'zimiz. Puto biror joydan yoki biror narsadan yoki biror vaqtdan. Puda ya'ni bu fe'lni o'zagiga qo'yiladigan qo'shimcha bo'lib, bu o'zbek tilidagi biror narsa qilib ko'rmoq. Masalan, o'qib ko'rmoq, yeb ko'rmoq, borib ko'rmoq, tomosha qilib ko'rmoq degandagi ko'rmoq degan qo'shimchamiz. Buni keyingi slaydlarda to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Demak, bu sifatdan aniqlovchi yasovchi qo'shimcha. Buni ham keyingi slaydlarda to'liq tushuntirib o'tamiz. Keyingisi ipta ya'ni kiymoq, kiyimni kiymoq. Nun ya'ni ko'z degan ma'noda kelyapti, lekin buni qor degan ma'nosi ham bor. Kui yozilyapti, lekin o'qilgan paytda ki deb o'qiladi. Ki ya'ni bu quloq degani, odam a'zosi quloq. Uysa ya'ni doktor yoki vrach. Pyongwon ya'ni pyong kasallik, won joy yasovchi qo'shimcha, ya'ni kasallik joyi, ya'ni kasalxona degani bu. Kasalxona degani. Demak, yangi so'zlar bilan tanishib oldik. Endi grammatikani boshlaymiz, qadrli o'quvchilar. Demak, noun i'ga adjective yoki verb ilkayo, ya'ni biror narsa sifat yoki fe'llarga qo'yiladigan ilkayo qo'shimchasi. Ushbu qo'shimchani oldin o'tganmiz, biror narsa qilaylikmi yoki biror narsa qilamizmi degan ma'nosini o'tgandik. Endi bugungi darsimizda taklif so'ragan paytda, masalan, marojna shirinmikan deb birortasini do'stingizni yoki birortasini fikrini so'ragan paytda ishlatiladi. Marojna shirinmikan yoki bu kino qiziqmikan degan paytda ishlatiladigan qo'shimcha. Kimnidir fikrini bilish uchun yoki taklifini olish uchun ishlatiladigan qo'shimcha. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. 그 영화가 재밌을까요? Demak, u kino qiziqmikan? 재밌을 거예요. Ha, qiziq. Demak, kelasi zamondagi qo'shimcha. Demak, kinoni ko'rgan yo'q hali. U kino qiziqmikan deganda, ha, qiziq bo'ladi. Ya'ni menimcha qiziq degani. Tushunarli aziz o'quvchilar, bu kelasi zamon qo'shimchasi. Bu ham kelasi zamondagi ish harakat haqida so'raladigan fikr. Javob berganda ilkoyoni qo'shamiz. Demak, bu ham kelasi zamondagi ish harakati uchun ishlatiladi. Demak, qiziq bo'lib qolar, qiziq bo'lsa kerak degani. Kelasi zamondagi narsa uchun. Yongsuk shiga 오늘 학교에 올까요? Yongsuk shi bugun maktabga kelarmikan? 올 거예요. Ha, kelib qolar. Demak, men o'ylaymanki, u keladi degani. 무슨 약이 좋을까요? Qaysi dori yaxshi bo'lar ekan, foydali ekan degan savolga 이 약이 좋을 거예요. Bu dori yaxshi bo'ladi yoki yaxshi ta'sir qiladi degan ma'noda kelyapti ushbu gapimizda. Demak, ilkayo qo'shimchasiga tushundik aziz o'quvchilar. Bu demak fikr so'ragan paytda ishlatiladi, lekin bunga javob bergan paytda ilkoyo bilan javob berish kerak. Ilkoyo ya'ni yaxshi bo'lib qolar, kelib qolar yoki qiziq bo'lib qolar yoki qiziq bo'lsa kerak degan ma'noni bildiradi. Demak, savol bu holatda berilgan paytda javob ilkoyo bilan berilishi kerak bo'ladi. Demak, ushbu grammatik qoidamiz tushunarli, qadrli o'quvchilar. Endi grammatikaning ikkinchisida demak, biz oldingi ilkayoni oldingi o'tganimizga eslatib o'tamiz. Demak, bo'sil bo'g'ilkayo
Demak, nimani yesak yoki nimani yeylik? Ushbu holatni oldingi darslarda o'tib o'tganmiz. Endi shuni yana eslatib o'tyapmiz. Naengmyeon을 먹읍시다. Naengmyeonni yeylik. Nimani yeylik yoki nimani yesak? Naengmyeonni yeylik. U리 어디로 여행 갈까요? Biz qayerga sayohatga boramiz? Kyongju로 갑시다. yoki biz qayerga sayohatga boraylik? Kyongjuga boraylik. 지금 공부할까요? Hozir o'qiymizmi yoki hozir o'qiylikmi? Aniyo shipshida. Yo'q, dam olaylik deyilyapti. Demak, buni oldingi darslarda ko'rib o'tganmiz. Farqini tushuntirish uchun ikkala holatda ham ko'rib o'tdik. Oldingisini yangi ma'nodagisi, bu oldingi ma'nodagisi. Buni o'rganganmiz buni. Demak, keyingi slaydimizda diqqatliroq bo'lamiz. Bu chalkashliroq. Uni ushbu grammatik qoidani ko'pchilik chalkashtirib yuboradi. Demak, inglizlar ham tarjima qilgan paytda to try to, urinib ko'rmoq deyapti. Shunaqa ma'nosi ham bor, lekin o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri biror narsa qilib ko'rmoq. Demak, verb bu ko'proq sifatlarga emas, bu ko'proq fe'llar uchun ishlatiladi. Demak, a yoki o poda. Qachon a, qachon o. Demak, fe'lning o'zagi oxirgi unli harfi o yoki a harfi bilan tugasa, a qo'shimchasi bilan qo'shiladi. A qo'shimchasi qo'shiladi, boshqa harflarda esa o qo'shimchasi qo'shiladi. Demak, fe'lning oxirgi unli harfiga qaraymiz. Ushbu oxirgi unli harfi qaysi birini qo'yishligimizni aniqlab beradi. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Demak, nimadir qilib ko'rmoq. Quyidagi gaplarda 이 책을 읽어보세요. 재밌어요. Bu kitobni o'qib ko'ring. Demak, fe'lning o'zagi ikkita fe'lidagi ik o'zak hisoblanadi. Demak, fe'lning oxirgi unli harfi i harfi. Demak, a yoki o emas. Ushbu holatda o qo'shimchasi, ya'ni ilgoboseyo. Demak, kitobni o'qib ko'ring. Qiziqarli. De ilgobogesoyo. Xo'p, o'qib ko'raman. Kelasi zamonda bu. Xo'p, o'qib ko'raman. Naengmyeon을 bogo 볼까요? naengmyeon ovqati, koreys milliy ovqati. Naengmyeonni yeb ko'raylikmi? De bogo 봅시다. Ha, yeb ko'raylik. Demak, tushunarli. Demak, o yoki a emas, shuning uchun bu yerda ham o qo'shimchasi qo'shilyapti. Mana, bogo. 이 옷이 좋은데 입어 보시겠어요? Bu kiyim yaxshi edi. Yaxshi. Kiyib, ipdagi fe'l, kiymoq fe'li. Demak, oxirgi unli harfimiz o yoki a emas, shuning uchun o qo'shimchasi qo'shilyapti. Demak, kiyib ko'rasizmi? 어제부터 귀가 아파요. Kechadan beri qulog'im og'riyapti. 그러면 의사 선생님께 가보세요. Demak, u holda, demak, kechadan beri qulog'im og'riyapti. Kromyon, u holda yoki unday bo'lsa, 의사 선생님, koreyslar 의사, ya'ni doktor, vrachni ham ustoz deyishadi, 선생님 deyishadi. Shuning uchun 의사 선생님, doktorga borib ko'ring. Demak, kada fe'lida oxirgi unli harfimiz a bo'lganligi uchun, yana a qo'shmaslik uchun ikkita a ni bitta qilib ka deb qo'yib qolishadi. Qisqartirilgan. Ka buseyo, borib ko'ring. Demak, unday bo'lsa, doktorga borib ko'ring. Demak, ega emas, ke qo'shimchasini o'tgan darslarda. Bu hurmatli insonlar uchun qo'shiladigan ga qo'shimchasi. Demak, kromyon İsa 선생님께 가보세요. Unday bo'lsa, doktorga borib ko'ring. Demak, a bilan o ni farqini tushunib oldik. Demak, a oxirgi harfi a harfi yoki o harfi bilan tugagan bo'lsa, a qo'shimchasi qo'shiladi. Ba'zida qisqarib ham ketadi. Mana ka da ikkita a bo'lish kerak edi, lekin ikkita a ni aytish shart emas. Shuning uchun bittagina qilib qisqartirib yozilgan. Ka bo'lsa. Qolgan unli harflar kelsa, o buda, mana
ilgo bo'lsayo, ilgo bo'lgessoyo, bogo po'kkayo, bogo po'pshida yoki ibo bo'shigessoyo va hokazo. Tushunarli. Oxirgi harflarga qaraymiz. Demak, aziz o'quvchilar, ushbu darsimiz shundan iborat. Sizlarga uyga vazifa grammatik qoidalarimizni yana bir bora ko'rib chiqasizlar, yangi so'zlarni yodlaysizlar. Shundagina esinglarda qolish ehtimoli yuqori bo'ladi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.